it. Here it is. The Vision BMW Alpina. Hit the reveal. All right. Good morning from my side as well. Да, BMWdan super yangilik bo'libdi. BMW Alpina Vision avtomobili, xudo xohlasa, hammangizga nasib qilsin. Biz ham BMW avtomobilini sovg'aga qo'yganmiz. Hozirni o'zida o'yinimizda qatnashib yutib olishingiz mumkin. BMWdan tashqari Li 9 bor. Demak, undan tashqari Tesla bor, Mercedes bor, Equinox, Malibu 2, toy chog'larni eng saralari, super avtomobillarni yig'ganmiz. Undan ham tashqari esa 200 milliondan, 150 milliondan, 100 milliondan katta katta jekpotlar, mayda jekpotlar, hammasi, telefonlar, iPhone 7 Pro'lar, Samsung S26 Ultra'lar. Xullas, o'yinimizda qatnashmoqchi bo'lsangiz, mana bu nomerimizga 7965 162 20 20 raqamiga Telegramdan "salom" deb yozing, 5 minutlik video tashlab beraman. O'shani tomosha qilsangiz, полный o'yinni tushunasiz. Nomerga Telegramdan обязательно hozirni o'zida yozib, videoni tomosha qiling, mashinalardan quruq qolib ketmang. Omad sizga!